Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli подписчик lar, chorva ishqibozlari, hurmatli obunachilar. Shu videolarimizga bir layklarni bosib, поддержка etib tursangiz, xudo xohlasa, bugun sotiladigan uyda boqilgan semental o'kizchalar bor ekan. Hozir narx navolarni, pullarni hammasini video davomida ko'rib boraverasizlar. Sizlardan birdan layk, shu videolarimizga layklarni bosib, поддержка etib tursangiz, xudo xohlasa, shuning manfaatli yaxshi videolarni chiqarib boramiz sizlar uchun. Adresga keladigan bo'lsak, adres Urganch tuman Ptitsada, ya'ni Ko'na Shavat yo'lida, eski Shavat yo'lida, hurmatli obunachilar. Videoda ko'rib boraverasizlar, adresni qo'ldan kelgancha tushuntirib boramiz. Telefon nomerlarini ekranda yozib qoldiramiz. Telefonlashib, kelib ustida savdo qilaverasizlar, xudo xohlasa. 100% semental ishqibozlar uchun bu, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, Ptitsadan keladigan bo'lsak, radarina. Tezlikni olaman. Antiradar, hurmatli obunachilar, radarda o'tgandan keyin o'ng qo'lingizda ko'cha chiqadi. Ko'chada o'tgandan keyin ya'ni ustaxona. Televizor ustaxonasining yonida, yana shu ustaxona orqa tarafida molxonasi og'amizni. Orientirni oladigan bo'lsak, shu magazin bo'ladi yana shunda. Magazinni to'g'risida. Hurmatli obunachilar, sizlardan layk, videolarimizga подписаться bo'lmanglar, подписаться tugmasini bosib qo'yinglar. Hurmatli obunachilar, videolarimizda xatoliklarimiz, kamchiliklarimiz bo'lgan bo'lsa, videoni boshlamasimizdan uzr so'raymiz. Sizlardan birdan layk, chiroyli komment, поддержка etib layklarni bosinglar. Sizlardan iltimos, layk qanchalik ko'p bo'lsa, aktiv shunchalik yaxshi bo'ladi. Mana, hurmatli obunachilar. Kimlar qaranglar. Ma. Semental ishqibozlar uchun, hurmatli obunachilar, 100% sementallar. Yoshligina 100%. Ustuna qarang, to'rtmish bo'lib turibdi jonivor. Mana. Odam men bu masala. Yoshmoq. Shuni masala. Shunda baholar bu masala videoni davomida aytib o'tib ketamiz, ang. Dish buzganmi bular? Dish buzganmi? O'jjal bular, ang o'jji. 1 yosh endi kelibdi, uning ustuna qo'ygan. Mashalloh, tufalam, tufalam. Jumazon g'obar bak o'tis buni, ey. Kunjara necha kilo berasiz bunga? Saqaqlarni qarang. Hurmatli obunachilar. 5 kilo kunda? Ozongachi u? Bir kunda berasiz. 2 sira 5 kilo azonda, 2 sira 5 kilo geçti. 10 kilo ikisiydi günde. Kunjara, ang. Shunda kunjara yeb turibdi ular. Hurmatli obunachilar, mollar уже yemlanib boshlangan. Yana olib turib boqaman deganlar bo'lsa, yana hurmatli obunachilar, 100% bilasizlar, bu semental o'zgaradi. Gunda kuni o'zgaradigan mol bu sementalda. Yana semental ishqibozlar uchun. Hurmatli obunachilar, sirqirlarni qaranglar mana. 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 Hurmatli obunachilar, videolarimizda xatoliklarimiz, kamchiliklarimiz bo'lsa, uzr so'raymiz. Molxona sal kichkinaroq ekan. Kelib ustida savdo qilasizlar, hurmatli obunachilar. Bularning baholarini hozir aytib o'tib ketamiz video davomida. Qaray, o't. Ha! Bu sal odamchiroq o'xshaydi, bang. Bu sal odamchiroq o'xshaydi. Yuvoshmi? Ikkisi ham yuvosh, aqang. Aha. Ya, hurmatli obunachilar. Bu bo'ylari 1.35 plus bor bilan, ang. 1,5 metr. 1.40 chiqar, 1.30, 1.40, 35 plus, 1.35 plus. Hurmatli obunachilar, lekin mana dushman qaranglar. Mol o'yda turibdi. Shuni ham inobatga olib ketamiz. Zotan bo'ladi bu, ang. Dijun işi, dijun işi. Shumi? Tufalam, tufalam, mashalloh. Hurmatli obunachilar, semental ishqibozlar uchun mana. Mana. Hay jonim. Bilan baholarni aytali. 55 Milliondan? Hava. 55 milliondan. Hava. Kiloga berasiz? Kilo. Ava, kiloga o'zi bilan gaplashaverasiz telefon qilib, ang. Qarang, diklar 55 million bu bahosi. 55 milyondan. Kiloga o'zi bilan gaplashaveradilar, ang. Hava, xudo. Hurmatli obunachilar, kiloga beriladi. O'zi og'amiz nimani yozib qolamiz ekranda. Ha, zotan bo'ladi, hurmatli obunachilar. 21. Ey, ana 100% ku. Hurmatli obunachilar, hozir. G'irdalar yoki semental ekan bular, to'g'risi. Uyga kelsangizlar ko'rasiz. Uzunligini qaranglar, molni uzunligini. To'g'risi o'zim ham havosim ketdi mola, to'g'risi. Mashalloh, dim zo'r ekan. Ikkisi ham zo'r. Ustunda kelib bahosini gelishinglar ovi чисто 4 mush. Буханка bor-ku, буханка bo'lib turibdi jonivor. Bo'yinlar ham законный. Mol o'yda turibdi. Shuni ham inobatga olinglar, hurmatli obunachilar. Buni boqsak, bu dim zo'r bo'ladi. U arga уже yana 2 oy boqib qolgan, so'yib bersa bo'ladi. Buni lekin 4-5 oy законный deb boqilsa, mol bizga keladigan mol ekan. Hali dish buz mol ikkisi ham. Hurmatli obunachilar, endi o'ng tarafini o'zingiz bilasizlar, olgandan keyin xohlasangizlar so'yib, xohlasangizlar boqib, xudo xohlasa, chiqib pulni yaxshi kunlar ishlatinglar ming. Molda xayr topinglar, sotacak odam puldan. Saqaqlarına qaranglar, saqaqlarına. Hurmatli obunachilar, shu mollar ham shu, mollar ham shu. Hı? Hı? Bular bering, mana qarang, bular beraylik buni. Ha, eng qiziqarli yerlar o'shadan bu. Ina, hurmatli obunachilar, voh, mashalloh. Ina, ina etale. Ya koyun bana Ina, ina, ina. Kunjara yerish kerak necha bo'lsa tushiradi. Sabang, sabang, kunjorim ko'rsin, obunachilarimiz ko'rsin. Mollarni chayib turganini, ina. Hurmatli obunachilar, mollar yashab etalab berib turibdi hozir. 50 kiloluk kazan. 50 kiloluk qozon. Bu hozir ishi bir qozon ichasine beriladi. 3 sene. 3 mol ang. O, bu yerda 8 molingiz bor-ku. Ha, ikki birda pishami? Bu pişadi, sen dolduradi. Ha, 3 chayda bo'ladi ang. Yine bu pişadi. Ina, hurmatli obunachilar. Salang, salang, salang. Oh, mashalloh. Ina, ketdi kunjaralar. Ina, hurmatli obunachilar, kunjaralar ketdi ina. Üf, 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 üf. Bo'laversin. O'sha deb mol, ina, hurmatli obunachilar, kunjarani ichiga solib, pishirib beradi ekanlar yemni. Ina. Mana. Mana. Telefon nomerlar. Aloqa bularni. Sotali og'a. Ichida bug'och qisiri garant emasang, lekin qo'yilgan aniq. 3 oy bo'ldi, hurmatli obunachilar. Simental ishqibozlar uchun. Ina. Ina. Чистый австрийский simental sig'ini bolalari, hurmatli obunachilar, bu enasini ichidagi ham bular onni. Bular уже yoshina kirganmi bular? Yok hali ya. Yoshina kirmagan ekan, hurmatli obunachilar, dushuna qaranglar, mashalloh. Ina, чистый simental. Videoda hamma o'z boyina. Hı. Mana qaranglar, ular baholaridan bir nasib chiroyli narxda aytolmayman. Mana qaranglar, bularni doktori bilan kelib tekshirib olaversinlar. Bo'g'oz bo'sham mumkin-ku. Qo'yilgan aniq 3 oy 4 oy bo'ldi. Ang. O'zim ham ko'rganman, hurmatli obunachilar, to'g'risi bu yerda shu ikkichalar ikkisini ham hurmatli obunachilar, bularni shu vaqtda men o'zim ko'zim bilan ko'rdim, ikkisini ham yerib qo'yadilar. Hurmatli obunachilar, ina simental ishqibozlar uchun shu bo'g'oz bo'lishi kerak deb turibdilar ikkisini ham. Ina. Hurmatli obunachilar, bo'ylari ham ajoyib. Ichi qochib ketgan bo'lishi mumkin, hurmatli obunachilar. Kelib bir doktorlar bilan tekshirtirib ko'ringlar. Yuvoshligini zo'r. Aniq 100% ichi sementaldan chiqqan ekan. Har qaysini obunachilar pullarni dedi, telefon uraversinlar, telefonda kelishamiz dedi. 100% dedi, ikkisi ham sog'lom dedi, vitaminlari dedi, dermatit, o'slar qarshi hamma narsani vaksinalar qilingan dedi. Dermatit hali endi yo'q. Yo'q, ikkinchi partiyasi endi uriladi, bang. Dermatita urilma, o'slar urilgan, kuydirgiga qarshi urilgan, vitaminlar urilgan, hurmatli obunachilar. Mollar bo'g'oz bo'lishi mumkin ekan. Doktorlarni olib kelasizlar, tekshirtirasizlar, uzichi bo'lsa, donishlar yo qo'l siqibmi? Doktorlar bilan gap tekshirtirib ko'rib olaverasizlar. Ikkisi ham 100% 100% semental, hurmatli obunachilar, qo'rqmay boqaverasizlar. Sog'lomligi aniq. Bu Boburbek akamizni fermasidan chiqqan bular, hurmatli obunachilar. Ya'ni ko'p odam biladi, ko'p odam bilmaydi. Shu o'zimiz YouTube kanalimizda videolari bor bularning. Чистый, shuning sementallar kerak odam bo'lsa, xudo xolasa, ikkisi bittada yer 70 million bo'lsa beriladi, ikkisi. Ha, pulni ham aytdi og'amiz. Ikkisi bittada yer dedi, 70 million bo'lsa beriladi dedilar. Bug'och chiqsam peshonasidan ang. Yo'q, ay, aniq bug'och ular, ishonavering. Ishi bug'och aniq, ishi. Shuni tekshirtirib ko'ringlar, hurmatli obunachilar. Yana. Yana, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, shu yerda videomizni yakunlaymiz. Xatolarimiz, kamchiliklarimiz bo'lsa uzr so'raymiz. Sizlardan iltimos, videolarimizni ko'rgan bo'lsangiz birdan like'larni bosib, chiroyli kommentlarni qoldirib qo'yinglar. Yana o'zaklar. Hali dish buzma, lekin kelib bir tekshirtirib ko'ringlar, hurmatli obunachilar. O'kitcha yurgan. Telefon nomerlarini ekranda yozib qoldiramiz. Telefonlashasizlar, savdoni qilib, Xudo xolasa, olgan odamlar shu xayr topsin iloyim. Barakatini bersin. Hammani o'yinda shu kamida bir 10dan simental bo'lsin. Zo'rlardan mollarni boqish nasib etsin hammaga. Hurmatli obunachilar, esa videomizni yakunlaymiz. Hammaga rahmat. Shu qo'llab-quvvatlab turganlar uchun, like'larni bosib, поддержка etganlar uchun alohida rahmat deb qo'yamiz.